Kechasi. Balg'amlimi, quruqmi? Ozgina balg'am. Qachon boshlandi bu holat? Shanbadan, jumadan boshladi. Kech payt. Temperatura o'lchamadingiz, a? Да, temperatura chiqmaydi o'zi manda. Yutinganingizda qayerda og'riq bo'lyapti, ko'rsatingda. Shu o'rtasida. Pastroqda og'riq, a? Bitta terapevtga ko'rinishlari kerak. Tomoqda emas muammo. Pastroqda. O'pkalarni eshitib ko'rishlari kerak. Tomoqda muammo bo'lsa, sal отек shishadida, и temperatura beradi. Yutinish qiyin bo'ladi. A bu yerda pastroqda muammo, balkim qizil o'ngachdadir, balkim pastki nafas yo'lidadir. Endi uni ular hal qiladi endi. Bitta terapevt ko'rinishlari kerak bo'ladi. Желательно pulmonologga. O'pka bilan shug'ullanadigan doktorlar bo'ladi. Pulmonolog degan doktor, o'shalarga ko'rishlari kerak bo'ladi. Dekabrda.